alaykum. Bizni kuzatib borayotgan bog'bon akalar, xudo xolasa 2026-yil 29-aprel sanasiga Quvasoy shahridamiz. Royal Tiago giloslarimiz mana. Bu gilosimizni tog'li, sovuq joylarda eksa bo'ladimi deganlar uchun. Bu xudo xolasa tog'ning tagida joylashgan Royal Tiago bog'i. Tagligi o'zimizning mahalliy qora gilosda vishnaga payvand bo'lgan. Xudo xolasa bog'imizning yoshi 6 yillik. 5 ga 3 sxemada ekilgan. Do'stlar, kalibri ham juda ham yirik holatda. Buni shakar miqdori yaxshi bo'lgani uchun shunaqa holatda yetiltirib uzilaveradi. Kimdan kim ochiq yeri bo'lsa, shu navdan boq qilishlarini tavsiya qilamiz. Mana bitta bu eng siragi desak ham bo'laveradi. Mana bu tarafda bundan ham kuchli olganlari bor. Mana ko'rib turibsizlar do'stlar. Kommentariyaga mashalloh deb yozib ketaverasizlar, Xudoni bergani. Mana xudo xolasa Behqon akamizni bog'lar juda ham chiroyli holatda. Shu ip nimaga tortilgan kommentariyada yozib ketasizlar javobini. Do'stlar, xudo xolasa shunaqa qilib video qo'yib ko'rsatib yurishimizning sababi biz ko'chat bilan shug'ullanamiz. Kaltaklarni olib, mevalarni ko'rsatib, shunaqa holatda sizlarga ko'rsatib boramiz. Mehnatlarimizni qo'llab-quvvatlash uchun bittadan like bosib, obuna bo'lib qo'ysalaringiz xursand bo'lamiz. Rahmat hammalarga do'stlar.